Farg'ona moshina bozoridamiz. Bugun sotilgan va sotilmasdan qaytgan mashinalar narxini sizlarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Layk bosib, obunani bosaylik. Kanalimizni rivojiga sal hissa qo'shinglar, hurmatli qadrdonlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videolarni tomosha qilishda davom etinglar. Shef, sotildimi? Sotildi aka. Assalomu alaykum. Qanchaga? 3250 ga shunday berib. 3250 ga. Yili nechi edi buni? 11. 11. Reklama qilib berdingiz. 2011 yil 3250 ga sotildi. Buni reklama qildik. Sotildimi bu? Assalomu alaykum. Yo'q. Sotiladimi? Yo'q, olib ketyapti. Ha, bo'ldi. Charchamanglar. 750 ga dedi. Boshliq, sotildimi? Qanchaga? Assalomu alaykum. 11,5 ming. Nechi yili buni? 23, 18 ming. 2023 yil 11,5 mingga sotilibdi. 18 ming пробег. Yangi Damasimiz sotildimi? Sotildi. Qanchaga aka? Assalomu alaykum. Aka. Yili nechi? 23 aka, hamma yo'g'i bor aka. Hamma yo'q zo'r. 68 ga berdi. 2023 6800. Yo'ldan bexatar. Instagram qaysi nimangiz? YouTube Universal Obzor degan kanal. Yurib yuboraveramiz. Probka bo'lib ketgani uchun mashina yurgizib yuboryapmiz. Shepam 105 sotildimi? Sotildi. Qanchaga aka? 19. 19. 250 ga oldi. 10,250 ga sotilibdi. Damas sotildimi aka 754? Qanchaga? 3400 ga sotilibdi. Yangi Cobalt sotildimi? Qanchaga? 14 100 ga. 14 100 ga 2025 yil Cobaltimiz sotilibdi. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 66. 60. Yili nechi? 18. 6600 18 yili. Shef, sotildimi 076? Chaqirib olish. Bo'ldi. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi? 2008. Qanchaga sotdi? 2,5. Siz oldingizmi yo sotdingizmi? Ba'zi tagdan shamol o'tib tursin. Maza qilib mening aka. Stoy Damas sotildimi 741? Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchaga? 2450 ga oldi. Yili nechi buni? 2004. 2004 2450 ga sotilibdi простой Damasimiz. Shef, sotildimi? Yili nechi? 25. 2025. Ming yurgan, metan gazi, yumshoq baloni yangi soqol. To'rtta yumshoq balon. Aha. 12 700 dollarga berildi. 12 700 dollarga sotilibdi. Arzon. Yana bor mashinalaringiz. Serov. Bo'ldi, siz oldingizga o'tamiz mashina bozorga, video qilamiz. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon, assalomu alaykum. 77lik. 77lik. 70. 070. 153. 61 53. Nechi buni yili? 15 25 замен kuzov. Замен kuzov qanchaga berasiz aka? 8 mingdan tushib beramiz. 8 mingdan tushib berasiz. Islom Maxachev nima qilyapti? Yutyaptimi, yutkazyaptimi? aka. Og'darib olganmi ish qilib? Bo'ldi. Islom Maxachev yutyapti ekan, xudo xohlasa. Charchamanglar. Assalomu alaykum, hoji aka. Sotildimi? Qanchaga? 6 mingga. Yili nechi buni? 2014 6000 ga sotilibdi. Краска si toza? Bor, краска si bor ekan, пятно bor ekan. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 10 700. Yili nechi buni? 23, 87 ming yurgan. 20 87 ming yurgan, краска miz Toza. Toza краска da 10 700 ga sotilibdi. Charchamang aka. Yo'q, qo'rqmanglar, qo'rqmanglar. Hoji otam. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qulluq bo'lsin. Qanchaga sotdi? 3 mingga. 3000 ga. Yili nechi buni? 2010. 2010. Краска miz qanaqa? Краска si bor. Bor краска. Metanda. Tagdan shamol o'tib tursin, charchamang. Sotildimi aka? Qanchaga? 2024 7000. Пробег imiz qanaqa? Пробег imiz qanaqa? Oling, ba'da oling. 40 ming yur. Hoji akam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Aka, Yaxshilar, charchamayapsizlar. Sotildi bu? Sotildi. Qanchaga? 802 ga oldik. 802 ga. Yili nechi buni? 25. 26 ekan, o'zi 25 ekan umuman. Краска miz, пробег imiz 6000. 6000 пробег da 2025 8200 ga olishibdi. Charchamanglar. Universal Obzor. Sheriklarni ham olingmi? Sheriklarni ham olib qo'y mana shu akalarni. Bormi yana ichkarida odamlar? Mana yerda ochib beraman. Ha, soqolli akani oling, ha, soqolli aka. Layk bosinglar mana shu akalar uchun. Charchamanglar. Shunaqa. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 8700 ga sotildi. 928 sotildimi, aka? Sotilgan yo'q. Sotiladimi? Assalomu alaykum. Nomer telefon? Telefon 77 77 lik 199 199 05 85. 05 80. Yili nechi? 13. 2013. Qanchaga berasiz, aka? Kelishamiz. Qancha deyapsiz? 5,5. 5,5 deyishyapti. Axir kelishib olaverasizlar, ma'lumotlarni olaverasizlar o'zlaring. Boshliq, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga sotildi, aka? Oldim, aka. Qanchaga oldi? 78,5. Qaydan shamol o'tib tursin. Yili nechi buni? 19. 2019, 78,5. Краска si qanaqa ekan? Краска mana ikkita eshigida bor. Ikkita eshikda краска bor ekan, avtomat коробка ekan. Yo'lingiz bexatar bo'libdi, charchamang. Sotildimi, aka? Sotildimi, aka? Qanchaga? 14 400. 14 400. Yili nechi? 23 ga 24, 28 000 yurgan. 28 000 yurgan, 23 ga 24 ekan. Краска si toza ekanda, toza краска da. Shepim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi, aka. Qanchaga? 23 68,5 bo'ldi. 6800, 2023-yil ekan. 59 ming yurgan. 59 ming yurgan. Sotildimi, tog'a? Qanchaga oldingiz? Assalomu alaykum. 75. Yili nechi buni? 24, 75,5 ga olindi. Пробег imiz 132 mi? Assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi, aka, 19 700 ga 20. 19 700 ga 2020 yil. Malibu'miz sotilibdi. Aka, sotildimi? Necha yili? Qanchaga? 2023, 11 300 ga sotilibdi. Sotildimi Labo 8 qanchaga? 66,5 300 ming so'm. 66,5 300 ming. Qanaqa yili? 2022 ekan. Shepim, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 16 toza, 45,5. 16 toza, 4500 ga sotilibdi. Краска miz toza, пробег imiz qanaqa? 330 ming. 330 ming yurgan ekan. Charchamanglar yo'llaringcha. 3 7 12 sotildimi? Assalomu alaykum. O'zingiznikimi, aka, kechirasiz. Like bos. Shepim, sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildi, aka. Qanchaga? 11 100. 11 100. Yili nechi buni? 20 23. 2023, 11 100 ga. Краска si toza, ha? Краска si toza, пробег imiz 21 ming. 21 ming yurgan ekan. Tagidan shamol o'tirsin, charchamang. 597 sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 10 300 ga. 10 300, 2022. Краска miz абсолютный toza. 21 ming yurgan ekan. Hoji tog'a, sotildimi? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Nechiga? 14 million. Nomer telefonni ayting. 90 834 831 91 21. To'qiganmisiz? Shepim, sotildimi? Bo'ldi, rahmat. Oh, sotildimi bu? Damasimiz sotildimi? Sotiladimi? Yo'q. Ha. Matiz sotildimi? Oldi, aka. Qanchaga? Yili nechi? 2009, 3000 ga sotilibdi. Shep, sotildimi? Bo'ldi. 012 sotildimi? Sotilmabdi. Buni familiyasini bilmayman. Sotildimi, hoji aka? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Assalomu alaykum. Aljon tog'a yaxshi, Aljon tog'a. Otingiz esimdan chiqib qoldi. Nomer telefoningizni ayting. 327. 327 77 10. 77 10. Qanchaga berasiz, aka, buni? Bo'lishi 4,5. Kodi 90lik, 4,5 ga berib yuborishadi. Oltiariqni mashinasi, 2014-yil. Charchamanglar. Malibu bir so'raganlarga mana chiqyapti. 609 sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildimi? Yaxshimisiz? Ko'ryapmiz. Ko'ryapsizlarmi? Aka, sotildimi 12? Qanchaga? 12 600, aka. Yili nechi buni? 24. 24, 12 600 ga sotilibdi. Пробег imiz 31 267 ekan. Charchamang, aka. Cobalt sotildimi? Qanchaga? 8,5 aka. 8,5. Yili nechi buni? Yili 13. 68. 2013, 68 ming yurgan, 2013 yil toza краска da. 8,5 ga sotildi. Charchamanglar. Universal обзор. Shepam 245 sotildimi? 3300. Yili nechi? 2009, 3300 dollarga sotilibdi. 07 sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi aka? Qanchaga? Assalomu alaykum. 1600. 1600. Yili nechi buni? Yili 97. 97, 1600 ga sotilibdi. Assalomu alaykum. Sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q, qaytyapti aka. Qaytyapti, sotiladimi? Nomer telefon? 94 94 224 224 0383. 0383. Qanchaga berasiz? Yili nechi buni? 2019 toza, Toza. gaz past hamma yo'qlari bor. Aha. Qancha deyapsiz aka? Buni 78 dan tushib beramiz. 7800 dan o'tib berishar ekan 2014 yil ekan. Ha, 2019 yil ekan. 14 da chiqib kelgan Nexia 3. 504 sotildimi aka? Bo'ldi. Nexia 2 sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 3,5 mingga. Yili nechi? 8. 2008, 3,5 mingga sotilibdi. Nexia 1 sotildimi? Assalomu alaykum. Olindi. Qanchaga oldingiz? 3000ga. 3000. Yili nechi buni? 2006 yil, 3000 ga sotilibdi. 430 bu. Hoji otam sotildimi? Yo'q, sotmadik. Sotmadi. Qanchaga bermadilar? 72,5 ga bermadik. Assalomu alaykum. Qanchaga berasizlar? 8 mingda turibmiz aka. 8 ming turibsiz. Nomer 24. telefon. Mana akam nomer. Nomeringizni ayting. 90lik. 90lik 585 585 66 10. 66 10. 8 ming puli borlar, kami bor ekan, 8 ming kami bor ekan. Ha, aytaverasiz. 2024 yil. 24 toza dehqonni o'zi nomida. Dehqonni nomida ekan. Bizda unaqa birov nomida emas. Shep sotildimi? Hali aka-yu. 700. 167. Shepim assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 67 yarim. 6750 ekan. Yili nechi bu? 18. 18 ga 19 ekan. Charchamay yo'ldan shamol o'ttirsin. Sotildimi tog'a? Qanchaga berib yubordingiz? 1800 ga beribdilar tog'amiz 07 ni. Shef sotildimi? Qanchaga? Assalomu alaykum. 3,5. Yili nechi? 2011, 3,5 mingga sotilibdi. 30% краска si bor ekan. Tog'ani o'tkazib yuboring. Sotildimi Nexia 3 aka? Qanchaga? 8100 ga. Yili nechi buni? 2017. Toza 130 ming yurgan. Toza 130 ming yurgan ekan. Charchamang aka. 285 sotildimi aka? Qanchaga? Assalomu alaykum. 55 ga oldik. 5500 ga. Yili nechi buni? 2014 yil, 5500 sotildi. Краска miz Bor ozgina. Bor ekan. Пробег imiz qanaqa ekan aka? 345 ming yurgan ekan. Qaydan shamol o'ttirsin, charchamanglar. 520 sotildimi? Qanchaga? 2,5. 623 sotildimi? Sotiladi. Sotiladi. Nomer telefon, assalomu alaykum. 91lik. 91lik 682 682 81 61. 81 61 ha? 80 qanchaga berasiz aka? Shu tushib beramiz. 3,5 ming o't bersa краска miz 30 foizcha bor. 30 foizcha bor. Yili nechi buni? Pensionergacha bor. 2010 yil. 2010 yil ekan. Bo'ldi gap. Monza sotildimi aka? Qanchaga? 16,7 ga Monzani sotishibdi akamiz. O'tkazib yuboraylikchi. Aka sotildimi? Sotildi. 3250 ga Nexia 2 sotildi, 2009 aka. Mashina bor orqangizda, o'tkazib yuboring. Assalomu alaykum. Camry sotildimi aka? Yo'q. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon? 91lik 91lik. 113 113 30 33. 30 33. Qanchaga berasiz aka? Yili nechi? 2013 aka. 2013. Qancha narx aytyapsiz? 10 mingga berib yuboraman aka. 10 mingga berib yuboraman. 10 mingga berib yuboraman. 10 ming naqd puli borlar, bir pashka puli borlar akaga aloqaga chiqaverasizlar, sotilar ekan. Sog' bo'ling aka. Sotildimi tog'a? Meni ko'ryapmiz. Bo'ldi. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga oldingiz aka? 10150. 10,150 ga olindi. Yili nechi buni? 22. 2022 avtomat ekan. Kraskalar toza, propan. Kraskasi toza, propan ekan, shumka bo'lgan ekan. Charchamang aka, taydan shamol o'tirsin, qulluq bo'lsin. 871 sotildimi? Qanchaga sotildi aka? 900ga oldik. 2900 ga olishibdi buni aka. Yili nechi buni? 2010-yil, probegimiz 300 ming yurgan. Kraskasi tozadir ha? Bor, atta-batta bor. 50% kraskasi bor. Kirakir ushayman. Hoji tog'a sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 17,300 ga trekerimiz sotilibdi. Damas 629 sotildimi? Qanchaga? 4,5. Yili nechi buni? 15 top toza. 15 top toza ekan. Probegimiz 202 ming ekan. Charchamang. Sotildimi 024? Sotiladimi? Nomer telefon tezda tezda. 90 405 406. 64 04. Yili nechi buni? 99. Qanchaga berib yuborasiz aka? 2000. 2000 naqd puli bor akaga aloqaga chiqaveramiz. 039 sotildimi? Qanchaga oldingiz aka? 900ga. 2900 ga kraskamiz 2008 asvijit bo'lgan ekan. 059 sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga aka? 48. 4850 ga sotilibdi. Yili nechi buni? 11. 2011 yil kraskamiz toza kraskada. Charchamang aka. Tiko 479 sotildimi aka? Sotiladi. Nomer telefon 90lik. 90 842 99 69. 99 69. Qancha yil nechi? 97. Qanchaga berasiz? 200ga ber. 1300 ga berasizmi? 1300 ga berishadi. Sog' bo'ling. 11ga. 11 ga olishibdi akamiz. 2023 ga. Bo'ldi.